Aka-ukalar, biz Qo'qon bozoridamiz. Mana shunaqa turda Liboy zapchastlarni eskisini sotadigan joydamiz. Ko'rishlaring mumkin, qanaqa zapchast. Ba'da kuzov, mashinani kuzov nimalari. Nima kerak bo'lsa, nima deydi? Ishlatilgan zapchastlar arzon narxda. Qaranglar. Tanlab keragini olaverasizlar. Hozir bozor oxiri, shuncha. Ba'da ketadiganlar ketib bo'lishi kerak. Hop. Dang'ara, Qo'qon zapchast bozoridamiz. Buni qaranglar. Damas eshiklar ham arzon. Kapotlar to'g'irlangan, lekin Gentra kapot ekan. To'g'irlangan, lekin yaxshi holatlar. Malibu Cobalt bufer xohlagan turdagi mashinani ehtiyot qismlarini topsa bo'lar ekan. Qaranglar. Nexia shekilli bir taraf. Ba'da akalarimiz savdoni qattiqini qilishyapti. Damas tarqasi, Nexia'ning eshiklari, Gentra buferlar. Qanaqa zapchast qiziq sizlarga? O'sha qanaqa zapchastning narxi qiziq. O'shani yozsalaring kommentariyaga. O'shani olib chiqishga harakat qilaman. Ba'da yangilari ham bor. Yangilarni bilasizlar, ko'proq Xitoy keladi. Bu yerda ko'proq rossiyskiy original eskilardan ekan. Ba'da kulish naborlar. Benzin piylar, shunaqa narsalarni ham ash qatorlarda sotishadi bu taraflarda. Bitta mahalla bo'yidagi svetlarni tekshirib berishadi. Mana sizlarga damkrat xohlagan turdagi kulish naborlar bor ekan. Ana shurpoyorlar Makitagacha bor ekan. Ba'da xohlagan turdagi velosipedlar bor ekan. Kulishlarga qaranglar, optim joyi. Mana har xil turdagi nikkellarimiz bor ekan. Nomer podstavkalari bor ekan mashinalar uchun. Dvorniklar, Damas bar, anaqasi. Tirsak qo'yadigan.
Ba'da nasozlarimiz bor ekan. Xullas xohlagan zapchastingizni topib kelsangiz bo'ladi. Ko'pchilik biladi bu bozorni, lekin ana nimasini eski bozorni unchalik o'tmagan bo'lsa kerak odamlar. Kim kelgan shu bozorga? Ba'da chiqollarimiz. Mana har xil aksessuarlar. Nomer podstavkalar. Qaysi zo'r? Barlarni qaranglar. Malibu bar, shu Damaskel xilidan bor ekan. Kalpakchalar, eshikka podstavkalar bor ekan. Karbon polilar bor ekan. Torpedaga chiqollar bor ekan. Kimga qiziq bo'lsa, nima qiziq bo'lsa, yozinglar kommentariyaga. O'shaning narxini sizlarga so'rab yetkazishga harakat qilamiz. Har xil turdagi kalpakchalar. Ba'da akkumulyatorlar bor ekan. Mana sizlarga hozir benzin pilani ko'rsataman. Va qish mavsumi, qishloq sharoitida ko'proq benzin pila olib o'tin qilamiz. Har xil ehtiyot qismlarigacha bor ekan. Mana sizlarga polik. Optim narxda eng arzonlari mana shu Qo'qon bozorida. Mashinalarga oldi ablisovkalar. Xohlasangiz rabochiy, xohlasangiz yangisi. Faralar Nexia 1, 2 turidan bor ekan. Plus kimga qiziq, nima qiziq aka-ukalar yozinglar kommentariyada. Qo'llab-quvvatlab bitta like bosib, podpiskani ayamanglar.